Polni quyishdan oldin biz har doim eng muhimi yuzani tayyorlash bilan boshlaymiz. Birinchidan yuzani yaxshilab tozalaymiz. Barcha keraksiz chiqindilarni qirib tashlab, pilisoslab chiqamiz. Eng sifatli Alpina gruntovkasini birga bir qo'shib, sirtni, ya'ni yuzani ikki qatlamda gruntovka qilamiz va materialni tejaymiz. Keyinchalik xonaning perimetri bo'ylab demperniy lentani o'rnatamiz. Keyingi qadam reperniy mayaklarni lazer yordamida o'rnatamiz. Hech qachon ko'z mo'ljal nalimnoy polni quymang. Mayaklarni lazer yordamida kesib chiqamiz va deformatsiya choklarini unutmang. Bu nalimnoy polni kerakli jarayonlardan biri. Bu tayyorgarlikdan keyin biz Eleron nalimnoy polidan foydalanamiz. Sifatga, mustahkamligiga, usadga bermaslikka tekshirilgan mahsulot. Yana bir kerakli ma'lumot. Sifatli ish hech qachon arzon bo'lmaydi. Arzon ish hech qachon sifatli bo'lmaydi. Nalimnoy polni qurishiga 7 kun tavsiya beramiz. Bizning video yoqqan bo'lsa, like, podpiska bosishni unutmang.